qo'shnimiz maslikda xotinini uch taloq qo'yibdi shuning uchun ular keyin borib domlaga nikoh o'qitishibdi lekin yaqin o'tgan kunlarda televizorda bir domla uch taloqdan so'ng o'sha yerga nikohlanmaydi dedi vaziyatning yechimi qanday bo'lishi lozim edi albatta taloq yaxshi narsa emas avvalo har birimiz bu ma'noni to'g'ri anglab yetishimiz lozim islomda taloq erkakka berilgan haq huquq hisoblanadi lekin buni orada munosabatlar o'ta og'ir tarzda buzilib qayta yashashning mutlaqo imkoni qolmay degan darajaga yetganda ishlatilishi kerak bo'lgan narsadir bo'lgan bo'lmagan narsa uchun o'yin tarzida yoki xotinni jazolash uni qo'rqitish tarzida iste'mol qiladigan narsa emas taloq dinimizdan uzoqlashganimiz oqibatida diniy ta'limotlarni xususan oila borasidagi diniy ta'limotlarni er xotin aloqasi o'rtasidagi diniy ta'limotlarni kishilarimiz mutlaqo bilmaganliklari oqibatida hozirgi kunda mana shunga o'xshash masalalar juda ko'p tarqalgan ko'pchilikni boshini demak tashvishga qo'ygan masalalardan biriga aylanib qolgan payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom o'zlarini hadis shariflaridan birida aytadilarkita o'zi halolu lekin allohga eng yomon ko'rilgan narsa taloqdir deganlar shuning uchun erkak kishilar urush janjal oqibatidami mana bu yerdagi zikr qilinganga o'xshash shariat bo'yicha jinoyat hisoblangan aroqxo'rlik oqibatidami yana boshqa narsalar oqibatidami xotinni talob qo'yishga shoshilmasliklari kerak buni ustiga birdaniga uch uchtaloq qo'yish yana ham og'ir musibat agar shariatni bilgan odam bo'lsa musibat yuqori darajaga yetib mutlaqo yashashni imkoni qolmagan paytda ham xotini hayzdan poklanganidan so'ng unga yaqinlashmasdan turib bir taloq qo'yish kerak shariatni ko'rsatmasi shu ana uch oy o'tib xotinni uch marta hayz ko'rib poklanib iddasi chiqqandan keyin yana bir taloq qo'yish kerak yana idda chiqqandan keyin yana bir taloq qo'yib uch taloq bo'lishi kerak mana bu qoidalarni joriy qilishdan maqsad shariatda o'sha fursat o'tishi bilan ehtimol er o'z fikridan qaytib xotini bilan yarashib ketar oilani buzilishiga demak yo'l qo'ymaslik kerak uni iloji boricha turli bahonalar bilan orqaga surish kerakligini ko'rsatadigan bir hukmdir lekin mana mastlikdami mə, o'zi gunoh qilib turibdi xudoga osiy bo'lib turibdi olloh harom qilgan narsani ichib mast bo'lib turibdi yana boshqa bir gunohga o'ziga ruxsat berilmagan ishga xotinini uch uchtalob qo'yishga qo'l uriladi bu musibat ustiga musibat ana endi demak uch uchtaloq masalasiga keladigan bo'lsak bir kishi xotinini bir lafz bilan bir og'iz jumla bilan sani uch taloq qo'ydim desa uch taloq tushishi bular nihoiy ravishda ajralishlari haqida to'rt fiqhiy mazhab hammasi bir ovozdan hukm chiqarganlar hanafiy mazhabi ham shofiiy mazhabi ham molikiy mazhabi ham hambaliy mazhabi ham er bir og'izdan bir yo'la xotinini uchtaloq qo'ysa uchtaloq tushadi degan gapni aytganlar va bunga hujjat dalillarni keltirganlar ana shu ma'noda demak barcha ahli ilmlarni ma'lumotlari bor shu bilan birga hambaliy mazhabidan chiqqan ba'zi bir shaxslar jumladan ibn taymiya va ibn qayim degan kishilar uch uchtaloqni bir og'izdan aytsa bir taloq tushadi de, degan gapni aytganlar ammo bularni gapi demak to'rt mazhabni ulamolarini gapini oldida kuchsiz bir gap hisoblanadi e, mana shu demak ma'noni bilishimiz kerak ana yani, uch taloq tushgandan keyin er xotin ajrashadilar endi faqat xotin boshqa bir erga tekkanidan so'ng o'sha ikkinchi er vafot etib qolsa yoki oralarida bir kelishmovchilik bo'lib u ham shunaqa taloq qilsa keyin avvalgi uni qo'yib yuborgan eriga qayta nikohlash mumkin bo'ladi xolos boshqa holatlarda demak bu narsalarni gapni cho'zishni keragi yo'q bo'lib qoladi mana shu ma'noni demak har bir mo'min har bir musulmon har bir er har bir ayol yaxshi bilishlari kerak ba'zi bir holatlarda demak ana shu to'rt mazhabni gapini qo'yib mazkur ikki kishini yana boshqa kishilar ham qo'shilgan ularga ibn taymiya va ibn qaymlarni gapini olgan holatlari ham bo'lgan buni diniy idora ma'lum bir holatlarda mana shu narsani qilishib kelgan shuning uchun bu masalani shaxsiy holatda hal qilmoqchi bo'lgan kishilar diniy idoraga murojaat qilishib kelgan ana shuni demak bilib qo'yishimiz lozim bo'ladi hozirgi kunda ham ba'zi bir odamlar imkonlari demak bo'lsa borib umuman taroq masalasini radio orqali yoki uchinchi bir shaxs orqali hal qilish bu aniq bir hukmni chiqishiga olib kelmaydi balki ham er ham ayol ham o'sha janjal ustida turgan guvohlar bo'lsa hozir bo'lgan holda mana shu masalalarni biladigan ilmli shaxs oldida hammasi o'zlarini guvohliklarini berib ochiq oydin ravishda muolaja qilishi kerak bo'ladi bo'ladiqils kerak